Kechagi tarbuzdan keyin yegim keldi mani qovun. Balki o'zimga kelarman, kerak emas menga dori. Aka, befoyda, siz tug'ma отравление tug'ilgansiz. Sizni dardi tuzalmaydi, kerak emas лишний gapsiz. Ukajonim, qovun yesam, ishon, tuzalaman man. Sani o'zing tug'ma sochli, ko'p gapiryapsan yana. Уже одолжение qilibsiz, o'zizga bilinmaydi. Qorin og'riq akam, mani magazinga бумага qolmadi. Shaxsiyatga tegobsan, ustimdan kulib qara. Qorin og'riq akang bor, ahvolim mani dabdala. Qo'shni jonga tegdiz rostdan, бумага si ham quramiz. Faqat tinchlik kerak bizga, jim o'tirsangiz bilasiz. Ukajon, akangni taniyman, bor uyingga o'tir. Boshqachasiga gapirmay xafa bo'lasan, tushuntir. Ha, ukajon, nima gap? Ukamga лишний gapirma, qorin og'riq, san qara, bor tualetga bildirma. Esimdan chiqmaydi kechqurun qovun yeganim, ustidan suv ichib mazalarim qochgani. Nimagadir o'sha vaqtda бумага topilmaydi. Qorin og'rib qolsa, ko'zga hech narsa ko'rinmaydi. Esimdan chiqmaydi kechqurun qovun yeganim, ustidan suv ichib mazalarim qochgani. Nimagadir o'sha vaqtda бумага topilmaydi. Qorin og'rib qolsa, ko'zga hech narsa ko'rinmaydi.